Assalomu alaykum, Said Buyuk kanalining hurmatli obunachilari. Akalar, bugun Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Shohinot mol bozoridan. Shu yerda ko'chat buqachalar narxlari bilan bir qator tanishtirib o'tamiz, hurmatli obunachilar. Mana bozorimiz avjida. Arzon so'rimizlar, qanday? Xo'p, hurmatli obunachilar, bugungi sanlarimiz 28-iyul hafta kuniga seshanba 2026-yil. Videomizni qo'llab-quvvatlash uchun bir dona like tugmasini bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar. Kommentariyada otangga rahmat ukam tursin, xudo xohlasa sizlar uchun biz mehnatdan charchamaymiz. Shunaqangi ko'cha buqachalar narxlar bilan tanishish davom etaveramiz, hurmatli obunachilar. Kanalimizga yangilar obuna tugmasini bosing, xudo xohlasa sizlar uchun videolarimiz ancha manfaatli bo'ladi. Bo'lmasam boshlaymiz. Bor ekan. Buqachasidan, buqachasidan. Shuga bular narx nechi ekan? 20 million so'mdan deyapti. 20 million so'mdan chiroyli kam bor xudo xohlasa. Savdosi bo'ldimi? 17 dan qilyapti so'rasi. Uchalasi 17 milliondan bir joyiga. Yaxshi. Qo'shsa berasiz xudo xohlasa. Dastlabkasi qayergacha? Qayerga kelishaveramiz. Dastlabkasi qo'shilgan holatda ketaverar ekan. Ustaga 17 milliondan chamcha qo'shsa berasiz, ha? Ha, ozgina ular bitta. Yaxshi. Telefon raqami aytingchi. 90lik. 90lik 071 3303. 3303, ha? Yaxshi. Yana bormi aka bunaqa buqachalardan? Yana bormi? Tagi serob. Hurmatli obunachilar, tagi serob ekan. Aloqa ishlaring, ishlaring bitaveradi. Yemagani bor ekan. Chiroyli narsa ekan. Xudoga hormang. Sizdan bular? Narxi nechidan? Qancha? 17 million. Kam bor ekan, hurmatli obunachilar. 5 ta xolosmi aka? Soni 5 ta. 17 million tanlab olaverasizlar, kamini ham chiroyli qilib. Arzon nechi pul aka bular ichida? Nechi pul? 14 million kam bor, ha? Bular nechi qani? Biri 10 plus va arg'i. Mana bir bo'lishgan, biri 10. Hurmatli obunachilar, biri 5, biri 10 va bir chiqaveradi. Qaysi bir baraka bo'ldi hozir? Nechi pulga? 20 million. Hozir beylab. 20 million. Arqoni nima? Arqon shart emas, bo'yniga olib qo'yarlar buni. Mana hozir arqon nima? Qo'yinga ham, Yo'q, sotganga ham uyga borib barakasi. bo'yniga solib qo'ying. Uyga borib bo'yniga soladi. Bu kimdan sizdan? Narxi nechi pul ekan? 16 yarim kami bor. 16 million 500 ming kam bu. Bularchi? 21, 21 million. 22, 22. 23 dan, Ikkitasi 23 milliondan kam bu. 24, 24 million. 18, 18. 17, 17 milliondan. 16 million. 16. Kami bor. Kami qancha? Xudo olsa bozorda turibmiz. Kami qancha bozorda turibmiz. Yo'lini beramiz. Ayirganini beramiz. Chiroyli chiroyli. Xo'p. Agar mana shu to'rttasini bitta joyga olsa, mo'moli hisobi chiqadimi? Nodatdami? Ha, chiqadi. To'rttani bir joyga olsa 22 dan bersa o'tib beraman. 22 milliondan chiroyli kamini berasiz. Qilib beraman. Yaxshi. Bo'ylarini chiqadi. Biri 7 dan biri 10 plus. Biri 7 dan biri 10 plyus ekan, hurmatli obunachilar. Yaxshi. Yana bormi bunaqalardan? Serob. Tagi serob, aloqa sechib ko'radi, ha? Ketaveradi. Telefon raqami aytingchi? 50 50 788 788 84 00. 84 00, ha? Semental. Bundan ham tagi serob. Semental so'raganlar. Qancha deyapsiz metallar? 35 kami bor. 35. 20 chiqadi. Bo'yi necha buni? Bo'yi. Bo'yi 120 plyus. 120 plyus. Narxi? 35 kami bor. 35 million chiroyli kam bor ekan. Akamiz kelib ochib beradi. Yangisi ko'rasizlar, ko'radi. Bu yerda sotilib ketsa uyda bor a? Xohlasa ena bola qilib beraman. Sigiri bilan beraman. Dastlabki xizmatlari ham bor. Rosa vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab bесплатно ketaveradi. Yaxshi. Angiz degan angiz, shu yerdagiga shu yerda hammasini topamiz. Manzil qayerdan? Hozir shu yerda. To'raqo'rg'on. Qayerda? Quramada. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Katta Qurama. qishlog'idan ekan akamiz. Alloh yaxshi ko'rsin. Savdosi ustida. Ziyan yo'q, Nimaga urinib sotaman, lekin ziyan qilsam ham urinmayman. Kimdan ekan bular? Kishilar yaxshi ekan. Dehqon akalarimizni olib olamiz. Assalomu alaykum. Aka, normal. Va narx nechi ekan? 28 million jupi. Jupi 28 million. Xo'nachi. Savdosi bo'ldimi? Necha berishdi? 12 milliondan 24 million qildi, ha? Savdosi 24 millionga bor. Ustiga qo'shilgan xudo xohlasa akamiz berishadi. Bo'ylar necha chiqadi aka? Bo'yi. Metrdan beradi. Bir plyusga oshaveradi, ha? Dehqonchilikmi? Dehqonchilik. Akamizga dehqonchilik ekan, Xudo saloq ishlaringizlar. Telefon raqam qoldiramiz. Ayting. 99lar. 99 ga 017 017 43 32. 43 32. Hurmatli obunachilar, akamizga Alloh Siz ozgina 10 million o'tib bering. Bozor shuda mana. Ha, o'tmanglar ham, qo'shmanglar ham. O'tib ham bermang, boshqa ham qilib bering. 10 millionga ber ekanman. Aka, 9 berdim, 10 odam bo'lmaganda. Bor, men hozir bilan bu odam 12. Baraka toping, baraka toping. Va nar nechi pul bo'lyapti? Sotildi mana ikki. Nechi puldan? 2 10,5dan beryapti. 10 million 500 ming so'mdan ikkitasi. Sotildi. 10 million 500 ming so'mdan barakasi yo'q. Yakir va bana qo'y, ustiga qo'ylar deb sotildilar. Degan bu nar nechi degan? Nechilar aka? Bularnimi? 9 milliondan 11 million 500 gacha. Qaysi bir 9 million? Qolgani? Bular nechi puldan? 11dan 11,5dan. 11 milliondan 11,5 milliongacha ekan. Yaxshi. Barakasi bo'lsin. Kelishtirib beraman. Aka, bular narxi nechi bilan aka? Aka, sizga sotiladigan narxi 15 million 800 mingga dostavkasi ichida qilib yetkazib beramiz. Qancha? 15 million 800 ming. 15 million 800 ming so'mga dostavkasida yetib borar ekan, hurmatli obunachilar. 2,5 oylik eslov. Qolganlari bumajli. Bunisi-chi? Bunisi 14 million 700 mingga yetkazib beramiz. Dostavkasi ichida. 14 million 700 ming so'mga dostavkasida yetib boradi. Uylaring, hurmatli obunachilar. Mana bozorda turibmiz. Shohidon mol bozorida. Bozor narxi olsa. Bunisi-chi? Bularini 11,5 millionga 12 million yetkazib beramiz. Dostavkasi. Bunisi 11 million 500 ming so'm. Bunisi 12 million, 12 million so'm. Uylaringga yetib boradi. Yaxshi. Yerimiz yetimizdan Buncha? Dostavkasi ichida yetib boradi. Nechi bilan? 12 million 500 ming so'm. 12 million 500 ming so'mga yetib boradi bu, hurmatli obunachilar. Mana shunisi. Ha. Telefon qilsa yana ayirgan beramiz. Xudo xohlasa aloqa sizlarga yana chiroyli kamni qilib berishadi. Yana bormi aka bunaqalardan? Tagi serob, ha? Yaxshi. Telefon raqami aytingchi? 91 91 668 668 768 768 22 44. 22 44. Yaxshi. Hurmatli obunachilar, akamizga aloqa chiqarasizlar. Uylar bo'lsa bo'ldi, yetib boradi mol. O'zbekiston bo'yicha yetib boradi. O'zbekiston Respublikasi bo'yicha, hurmatli obunachilar, dostavkasi бесплатный, olgan narxlarga yetib borar ekan. Sayt bugundan sizdan chiqmas, hurmatli obunachilar. Yaxshi. Manzil qayerda aka? Manzil Namangan, To'raqo'rg'on shahar. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Shahar qishlog'idan ekanlar ekanmiz. Yeb sog'lik salomatlik garantiyasi bor, a? Bor, bir hafta garantiyasi. Bir hafta garantiyasi ham bor ekan, hurmatli obunachilar. Yaxshi. Xo'p, hurmatli obunachilar, shu yerda videomizni yakunlaymiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Qo'shiqlarga ham qo'yib. Narxi nechi ekan buni? 19 bor ekan. Savdosi bilasizlar. Savdosi. Bittasi juft qildi. 35. O'zini like tugmasi bosib qo'yish esdan chiqmasin.